Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan bugun internetdagi ma'lumotlarni filtr qilish haqida gaplashamiz. Mendan ko'pchilik so'raydi, Davron aka, qanday qilib yolg'on ma'lumotni rost ma'lumotdan, ya'ni haqiqatga yaqin ma'lumotdan ajratish mumkin? Xo'p, va shuning uchun men hozir bitta maqolani ochdim, statiyani ochdim. Hozir ochdim bu maqolani, oldindan tayyorlanganim yo'q. Ichidagi masalani, ichidagi informatsiyani, ma'lumotni ko'rib chiqamiz. O'zimni bilimlardan kelib chiqqan holatda men tahlil qilishga harakat qilib beraman va nima uchun shunaqa tahlil qilyapti turganimni ko'rsatib beraman. Undan tashqari, fikrlash jarayonidagi mantiqiy xatolar bo'lishi mumkinligini inobatga olamiz va shu xatolar qayerda paydo bo'lishi mumkinligini men sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Xo'p, demak, maqolani nomi tarixdagi eng aqlli 10 inson, top 10 qilishgan. Bu ularni topi, meni topim yoki sizni topingiz boshqacha bo'lishi mumkin. Sizningcha boshqa inson aqlliroq bo'lishi mumkin, lekin bugun biz aynan shu maqolani o'qiyamiz va shu maqoladagi odamlarni birma-bir top bo'yicha ko'rib chiqamiz. Boshladik. Demak, birinchi odam Leonardo da Vinci. Xo'p, demak, Da Vinci 15 aprelda tug'ilgan, 1452-yilda va ko'pchilik aytishi bo'yicha bu tarixdagi eng aqlli inson bo'lmasa ham, eng aqlli insonlardan biri. Chunki Leonardo Da Vinciga juda ham ko'plab turli xil narsalarni bog'lashadi. Vertolyotni birinchi chizmalaridan tortib, parashyut ixtirosigacha. Umuman-ganda, mening nazarimda Leonardo Da Vincini haqiqatan ham multitasking inson sifatida qabul qilishimiz mumkin. Multitasking nima degani? Ko'p narsani qila oladigan, bajara oladigan inson. Bu insonni aqlli deyishga, ya'ni ahmoq deyishga tilimiz haqiqatan ham bormaydi. Da Vinci'ni geniy sifatida ko'pchilik tan olishadi. Men ham tan olaman. Buni daholigini, daholik darajasini aniq ayta olmayman. Lekin bitta joyiga menda savolim bor. Bu san'at, ya'ni tasviriy san'at. Tasviriy san'atni, ya'ni chiroyli bir narsani zo'r chiz olgan insonni daho deyish mumkinmi? Ba'zilar konspirologiya qurishadi Leonardo da Vinci atrofida. Konspirologiya nima degani? Konspirologiya degani Da Vinci o'zini rasmlarda qanaqadir kodlar chizgan va hokazo. O'zi aslida olganda bu yolg'on ma'lumot. Da Vinci hech qanaqa kod va hokazo olib chizib bizga nimadir aytaylik, qanaqadir shifr jo'natmagan. Mana qachondir kimdir shu narsani ochib, topib ichidagi sirni topadi. Bunaqa narsa yo'q. Bu shunchaki bitta yozuvchini asari bo'lgan, bu asardan kino chiqqan va bu ideya tarqalib ketgan. Ko'pchilik shuni deb o'ylaydi, Da Vinci rasmlarida nimadir yashirgan deb. Lekin bu insonni haqiqatan ham top 10 ga men ham balki joylardim. Iskandar Zulqarnayn, Aleksandr Velikiy. Endi bilmayman. Mani topimda katta ehtimol bilan bu inson bo'lmasdi. Aleksandr Makedonskiyni ko'pchilik taniydi. Iskandar Zulqarnayn bilan Aleksandr Makedonskiy adashmasam bitta odam. Adashgan bo'lsam izohlarda adashding deb qo'yishingiz mumkin. Xo'p, demak, Makedonskiyni qanchalik beshavqatligini bilardim. Haqiqatan ham juda ham kuchli strateg bo'lganini ham bilardim. Dunyoni juda ham katta qismini bosib olganini ham bilardim o'z davrida. Lekin bu insonni men daho sifatida qabul qilmasam bu ham savol, ko'ryapsizmi, subyektiv narsa. Xo'p, bu yerda ayrim narsalar yozilgan. Endi qarab turinglar, bitta narsani tushunishingiz kerak. Istalgan tarixiy shaxs haqidagi narsalar turli xil ilmiy tadqiqotlar asosida tasdiqlanadi xolos. Yoki yozuv yoki boshqa narsa. U yozuv to'g'ri yoki noto'g'riligini aniqlovchi turli xil faktorlar bor va ba'zida aniqlamaysiz. Ilmiyotda shunaqa bo'ladiki, 100% aniqlik bilan aniqlik kiritish mumkin bo'lgan narsalarimiz bor va bilvosita aniqlik kiritishimiz mumkin narsalar bor. Kosvin aniqlik deydi bu narsani. Misol uchun, hozirgi kunda aytaylik, qanaqadir skeletni topsak, o'sha skeletni yoshini deyarli 100% aniqlashimiz imkoni bor. Chunki uglerodni analiz bor, tasodif kelganlarda alohida gaplashamiz. Biz bu juda ham aniq narsa. Aytaylik, yorug'lik tezligiga o'xshagan yoki nimadir yer tortish vazniga yoki erkin tushish tezlanishiga o'xshagan narsa. Bu narsani o'zgartira olmaymiz, chunki dunyo yaralish jarayonida go'yoki kompyuterni programmaga o'xshab kiritilgan bu parametrlar va odamlar bu narsani o'zgartirishga qodir emas. Bu narsa juda ham to'chli. Yozuvlar, misol uchun, birorta odam haqida yoki yana bir narsalarni turli xil talqiniy momentlar bor, kimdir noto'g'ri talqin qilishi mumkin yoki analiz. Bu yerda ham aniqlik bor, albatta, o'ziga yarasha specialistlar bor. Lekin Aleksandr Makedonskiy haqidagi ayrim gaplar noto'g'ri bo'lishi ehtimoli bor. Va men uchun Aleksandr Makedonskiy juda ham bir
katta bir salvatli insan hakikaten o davrın büyük insanlarına biri bo'lsa ham, lekin ben daha da bilmiyorum. Hop, Michelangelo. Michelangelo'nı ko'pchilik tanimaydi. Michelangelo rassom. Tamam. Yo, to'xtang. Michelangelo skulptor bo'lgan, to'g'rimi? Haykaltarosh bo'lgan. Haykaltarosh Michelangelo, adashmasam. Buni ham bir o'rganib qilib ko'ringlar. Xo'p, Da Vinci paytida yashagan deyishadi buni. Bir-biriga qarshi chiqqan deyishadi. Xo'p. Hali Michelangelo'nun 300 ga yaqin she'riy asarlari qolgan ekan. Xo'p, freskalarni chizgan, freskalarni, rasmlarni va hokazo. Qisqasi rassom mani topimda ham bu inson daho bo'lmasdi. Xo'p, William Shakespeare. Ha, William Shakespeare mani daho deb hisoblashim mumkin, chunki u inson yozgan narsalar ingliz tilida hozirgacha qolgan. Aytaylik, o'zbeklar uchun buni William Shakespeare analogi bu menimcha Alisher Navoiy bo'lsa kerak. Sheriyat sultoni, o'zbek tili qiroli va hokazo. Endi o'zbek tili qiroli demasa kerak, menimcha lekin sheriyat sultoni deyishadi. Shu har bitta tilni o'zi shunaqa insoni bo'ladi. Aytaylik, rus tilida bu Pushkin. Shak shubhasiz, ko'pchilik Pushkin deb tan oladi yoki Tolstoy deydi. Ingliz tili uchun bu William Shakespeare. Juda ham katta произведениелерни yozgan. Adashmasam, Romeo va Julietta pyesasini bilasiz. Aynan shu insonga tegishli. Shuna gaplar. Bu yerda yozilishi bo'yicha 38 ta pyesa, 154 ta sonet, 4 ta poema va 3 ta epitafiya yozgan. Epitafiya nima degani bilmasa ekanman. Bilsangiz, bu narsani izohda yozib qo'yishingiz mumkin. Undan tashqari William Shakespeare daholik darajasini ko'rsatib beruvchi bitta zo'r parametr bor. Hozirgi kunda Shakespeare pyesalari deyarli hamma mavjud tillarga tarjima qilib olingan. Deyarli hammasi. Va katta ehtimol bilan agar men top 10 qilganimda William Shakespeare'ni o'zimni topimga qo'shgan bo'lar edim, balki. Bilmayman, hozir o'ylab ko'rish kerak, boshqa odamlarni solishtirib. Hop, 5-chi. Walter. Walter o'zining ismi Marie Auroe bo'lgan. Xo'p. Parijda 1694-yilda tug'ilgan. Aytishlaricha o'zini davrining eng kuchli aqllaridan biri bo'lgan. Walter, xo'p, nima yo'nalishda? Endi Walter man filosof deb o'ylardim, bu yerda olim deyishyapti va hokazo. Xullas kalom, mani topimda Walter aytaylik daho deb hisoblamasdim men bu insonni. Walter haqida men eshitganman, lekin Walter Marie Arueligini bilmasam. Ismi boshqacha. Shuna gaplar. Xullas filosof. Keyin yana bitta moment bor. Filosofiya, ya'ni falsafani ko'pchilik kerak emas, fan yoki bekorchilik deb o'ylaydi. Yo'q. Falsafa bu fundamental fan. Ilgari falsafa fundamental fan bo'lgan. Qanaqa ma'noda? Falsafa bu fikrlash fani. Ayrim narsalarga nisbatan o'zingiz mantiqiy fikringizni bildirasiz va o'sha narsani ustida qanaqaligini qilib qurasiz, aytaylik, gipotezalar yoki nazariyalar qurasiz. Ilgari o'sha qadimgi davrlarda insonlarda ilmiy tadqiqotlarni o'tkazish imkoniyati yo'qligida, apparaturalar yoki qanaqadir boshqa bilimlar yo'qligida yakka yagona nimandir isbotlash yo'li bu falsafiy fikrlar bo'lgan xolos. Shunaqa bo'lgan o'sha paytda, shuning uchun falsafani ilmiy ota onasi deyishadi, fundamentalni o'sha falsafadan boshlanganmiz. Misol uchun aytaylik, hozir biz bilamiz quyosh nimadan iboratligini bilamiz. Geliy, vodorod va hokazo turli quyosh sostavini bila olamiz. Quyoshdan kelyap turgan har bitta foton nurni spektr analiziga bo'lib turib, vazn va hokazo istalgan yulduzni tanlab vazni nimadan iboratligicha bilish imkonimiz bor. Bu odamlar davrida bunaqa narsa bo'lmagan va qadimgi Yunoniston deysizmi, boshqa narsa deysizmi, bu narsa bo'lmagan va falsafa bo'lgan. Ya'ni odamlar taxminan fikrlashgan, ha, demak, nur kelyapti, va hokazo nimadandir iborat. Eng qizig'i, juda ham ko'p to'g'ri fikrlar bo'lgan o'sha paytda. Ya'ni falsafiy fikrlash orqali katta aniqlik bilan bo'lmasa ham, ayrim to'g'ri fikrlarga yetib borishgan insonlar. Misol uchun, atom borligiga adashmasam Demokrit edi, bu narsani yozib qoldirsanglar bo'ladi. Demokrit birinchi marta o'sha atom borligini taxmin qilgan. U atom degan narsani ko'rib bo'lmaydi. Atom qanchalik kichkinaligini tasavvur qila olmaysiz. Tasavvur qilishingiz uchun men aytaman. Ninani men o'zimni terimga tegizsam, taxminan 20 mingta hujayrani ustini bosa. Ninani uchi. Bitta hujayra bir necha mingta yoki millionta atomdan tashkil bo'ladi.
Tushunyapsizmi? Biz hujayra shunaqa kichkina 20 mingta hujayra, bitta hujayra o'z atomdan tashkil. Atom vobshe kichkina narsa. Shunaqa falsafani kuch. Lekin Volter mana uchun daho emas. Xo'p, Galileo Galilei, shak shubhasiz mana topimda bu inson bo'lar edi. Injener, fizik, mexanik, astronom, filosof mana, ya'ni falsafaviy naqala bo'lgan, matematik bo'lgan. Galileo Galilei shu darajada aqlli inson bo'lganki, kometani nima deydi o'zbekchada? Ya'ni dumli yulduz bo'ladi. Uchiradi. Kometa. Kometani nima deydi o'zbekchada? Men bilmayman. Qisqasi dumli yulduz bor, kometa deydi. Kometa Galilei degan kometa bor. Bu Newtonni formulasini ishlatgan holatda kometani ko'rgan, kuzatgan Galileo Galilei astronom bo'lgan, kuzatib turib qanchadir ham yildan keyin 120 yoki 130 yildan keyin 16-kuni 16-fevral kuni keladi degan. Men taxminan aytayapman sanani. Bu narsani tekshirishga yil ekan, lekin bu bor narsa shu kuni keladi degan, o'sha kuni kelgan. Bu odam o'lib, yo'q bo'lib, bu olamdan o'tib ketgandan keyin bu aytgan narsa sodir bo'lgan. Shunaqa aniqlik bilan aytib berilganki, haligi kometaning trajektoriyasini o'lchab berilganki, u payt uchun bu juda ham katta narsa. Hozirgi shu o'zini payti uchun eng kuchli olimlardan biri bo'lgan Galileo Galilei mani topimda ham katta ehtimol bilan bo'lar. Xo'p, Gottfried Leibniz. Aha, Leibniz familiyasi menga juda ham tanish. Demak, dinamika kinetik energiyaga energiyani birinchi bo'lib o'rgangan inson ekan. Xo'p, nemets va hokazo bir narsa deyishim qiyin. Leibniz familiyasi men uchun tanish, ko'p olimlar familiyasi men uchun tanish. Demak, men nazarimda bu inson Newtonni ishini davom etishi bo'lgan. Katta ehtimolni 1676-yilda Leibniz harakat qonun qoidalariga, ya'ni jismlarning harakatiga yangi formulirovka bergan ekan va kinetik energiyani birinchi bo'lib yoritib bergan ekan, nimaligini. Mani topimda bu inson katta ehtimol bilan bo'lmasdi, lekin shunaqa. Xo'p, Sir Isaac Newton. Shak shubhasiz mani topimda bu inson bo'lar edi. Ha, juda ham qiyin, juda ham qiyin. Hattoki bilsanglar, top bor haligi tarixdagi eng buyuk yuzta inson bor. Bilasizmi? Muhammad payg'ambar birinchi o'rinda. Sir Isaac Newton ikkinchi o'rinda shot. Tasavvur qilishingiz mumkin, qanchalik katta aql egasi bo'lgan. Shunaqa voqea borki, Newton o'zini davridan bir necha 10 yillarga o'tib ketgan. O'zini davrini olimlaridan. Ya'ni olimlar o'zi mana bizga o'xshagan oddiy insonlarni ko'p narsani biladi va sal oldinroq odam bo'ladi. Ular fikrlash darajasi bizdan yuqori bo'ladi. Bu bo'lsa ulardan yuqori bo'lgan ancha. Shunaqa istoriya bor, yo Gukiyda yo Galileyda quyosh tizimining bir-biriga nisbatan joylashuv formulasini ishlab chiqarish olmagan bo'lgan ular. Newton oldiga kelishganda u 5 yil oldin kitob ichiga yozib tiqib qo'ygan bo'lgan. U ochib bergan, ko'rsatgan, tushuntirib bergan. To есть tushunishingiz uchun Sir Isaac Newton dinamika qonun-qoidalariga asos solgan, harakat jismlarning harakati va hokazo. Hozirgi kungacha mana kvantum mexanika, fizikada paydo bo'lguncha aynan shu insonni formulalari bizga atrof muhit jismlari qayerda nima joylashishi, misol uchun bilsanglar tushunishingiz uchun Mars mana quyosh, aytaylik, birinchi quyoshga eng yaqin bo'lgan sayyora Merkuriy bo'lsa, ikkinchisi Venera bo'lsa, uchinchisi bizning sayyoramiz Yer. Biz Yerda yashaymiz va to'rtinchisi Mars. Marsga apparatura jo'natish jarayonini tushunishingiz kerak. Bu 10ta Mars emas. Mars shunaqa uzoqlik va katta joylarda, katta bo'shliqda joylashganki, uni Marsligini bila olmaysiz ham. Uni rasyot qilish kerak va aniqlash kerak. Agar bironsa jo'natadigan bo'lsangiz, u joyida turmaydi, kutib turmaydi. Mana ustimga ana yerlilar uchib kelyapti degan va hokazo. U uchadi, aylanadi quyosh atrofida. Misol uchun yer bir marta quyosh atrofida aylanib o'tishini biz 1 yil deymiz. 365 kunga taxminan to'g'ri keladi. 1 sekund yoki minutga farq qiladi har yili, o'shani hisobiga yoki yil ayriladi yoki qo'shiladi qanchadir ham vaqt o'tgandan keyin. Kun aniqroq. Keyin Mars bo'lsa, umuman boshqa tezlik bilan harakatlanadi va ular bir-biriga taxminan 23 yoki 24 oyda to'g'ri keladi yer bilan Mars.
Marsga uchib borish vaqtini bilmayman, menimcha deydi bir 8 oydan 1 yilgacha bo'lsa kerak. Har holda apparatura uchib borish uchun Mars qayerda joylashganini va qanday qilib harakat qilganini va qancha yildan keyin va necha oydan keyin qayerda bo'lishini aniqlashimiz kerak. Buni asosiy bu narsaga asosiy yo'l ochib bergan inson bu Sir Isaac Newton. Va shak shubhasiz mana topimda bu top 10 da ham emas, katta ehtimol top 5 qilsam ham ichida Newton bo'lar edi. Albert Einstein, bo'ldi, shu. Ishlarni deysham, men bilmayman, men daho deganda ishonaveringlar. 5 ta daho. Daho deb yozib ko'ringlar. Geniy yoki ingliz tilida genius deb yozib ko'ringlar. Men sizlarga tochni aytaman, Einstein haqida biror ta ma'lumot chiqib ketdi. Boshqa odamlar haqida ham chiqadi albatta, lekin Einstein ham shu narsani ichida bor. Albert Einstein bu ilmiyotni sinonim. Bu shunaqa kuchli fizik bo'lganki, bu o'z davrida juda ham katta ishlar qilgan. Men aniq biladiganlarimdan bu nisbiylik nazariyasi, nisbiylik nazariyasini ko'pchilik tushunmaydi. Bu haqida turli xil hazillar ham bor. Nisbiylik nazariyasini Albert Einstein o'zidan boshqa hech kim tushunmaydi degan narsa bor. Tabiat va Albert Einstein tushunadi deyishardi. Lekin bitta narsani tushunishingiz kerak, Albert Einstein так ko'pchilik o'ylashligicha nima deydi unaqa bir boshqa olimlarga o'xshamaydi qisqasi mana misol uchun oddiy qiziqarli fakt Albert Einstein uyquchi bo'lgan 10 soat uxlagan lekin umri yetdiki shuncha ish qilishga mana mana bu yozib qo'yibdi fizika bo'yicha 300 ta ilmiy ish yozgan ekan akalar fizika bo'yicha 300 ta ilmiy ish o'qilmaydi umr bo'yi 300 ta ilmiy ish o'qilmaydi 300 ta kitob ham o'qilmaydi ko'pchilik 99% odam umri bo'yino 300 ta kitob o'qimagan bo'ladi bu odam ilmiy ish yozgan va undan tashqari 150 ta kitob va maqola aynan tarix va xo'p ilmiyot bo'yicha Albert Einstein shak shubhasiz daho va bu inson mening topimda bo'lar bu tochi va y равно mc kvadrat degan formulani bilasizlar. Undan tashqari Albert Einstein haqida bitta qiziqarli narsa bu. Atom bombani yaralish jarayoniga nazariy ma'lumotlarni aynan Einstein ishlari yo'l ochib bergan. To'g'ri, bu o'zi bilmagan bunaqa bo'lishini, chunki Albert Einstein hattoki atom bomba paydo bo'lishidan 5 yil oldin ham atom bomba paydo bo'lishi bu insonlarni orzusi, bu ertak degan. Ya'ni u o'ylaganki bu narsa imkoni yo'q, lekin Robert Oppenheimer bombani yaratgan va ko'rayapsizlarki shu hozir bizda shu ilmiyotni yomon tomonlari shunday bor lekin asosan yaxshi tomon Nikola Tesla daho tochni mani topimda bu inson 100% bo'lardi Tesla o'zini vaqtidan bir necha 10 yilga kamida o'tib ketgan inson deb o'ylayman internet toksiz dunyoga tok tarqatish ya'ni simlarsiz anaqa toksiz tok simlarsiz tok tarqatish dunyoga va hokazo shunaqa ideyalarni o'sha paytlarda qilgan afsuski Nikola Tesla atrofida turli xil mish-mishlar aylanib yuradi tipo misol uchun Tunguskada bilsanglar portlash bo'lgan meteorit tushib turib atmosferani quyi qatlamlar deb portlaganda daraxtlarni yotqizib tashlagan Tungus meteoriti deb yozinglar internetda ko'rasizlar aynan shu odam o'zini o'sha bashnasini qurganda o'sha elektrisit orqali o'sha yerda portlash qilgan qanaqadir yangi tipdagi o'sha qurolni o'ylab topgan deyishadi yo'q bu hammasi mish-mish juda kuchli olim bo'lgan o'zini vaqti davridan ancha o'tib ketgan bu inson haqida yana boshqa mish-mishlar bor 2 soat uxlagan deyishadi yo'q bu narsani birorta hech qanaqa analiz ko'rsatmagan yana mana mana shu joyida bitta narsani tushunishingiz kerak Tesla haqida hattoki Wikipediyada ham noto'g'ri ma'lumotlar ko'p Tesla butun umri 2 soat uxlagan, tam bitta kitobni boshlab qo'ysa, ya'ni 100 ta kitob orqasidan qo'shib borgan, yo'q. Bu narsa Teslaning o'limidan ancha keyingi paydo bo'lgan faktlar. Tagi yo'q. Birorta ma'lumotda oddiy misol Geo degan insonni, Geo degan youtuberni zo'r roligi bor, aynan Teslaning hayot haqida. Kotda chotki rolik qilgan spotlar bilan va tagidagi asosiy ssilkalar bilan kirib, tanishib, ko'rishib chiqishingiz mumkin. Ko'rib chiqishingiz mumkin aniqroq. Shuna gaplar Tesla shak shubhasi mani topimda bo'ladi. Xo'p, internetda ma'lumot borasida bitta narsani tushunishingiz kerak. Istalgan ma'lumotni filtr qilishni birinchi yo'li bu skepsis bilan qarash. Ya'ni akala ichkimga shunchaki o'zingizdan o'zingiz ishonib ketavering.
Ayniqsa bu narsa qanaqadir sog'liqqa va boshqasiga tegishli bo'lsa. Yana bitta momenti nima uchun shuna ishonib ketmaslik kerakligi, sababi siz ham o'sha narsaga ishonib, u yolg'on bo'lmiş ma'lumotni boshqa odamga borib aytib berasiz, bu odam ishonadi sizga va bu tarqaydi, u tarqadi. Ya'ni siz tarqatuvchi bo'lib qolasiz, yolg'on ma'lumot tarqatuvchi bo'lib qolasiz. Bu har qanaqasiga yaxshi emas. Shuning uchun tushunishingiz kerak. Skepsis bilan qarash kerak. U har narsada men o'zim shubha qilaman, bu qiyin-ku deydiganlar uchun yo'q, aslida o'g'anda qiyin emas. Prosta bu mezni shunaqa fikrlashga o'rgatyapsiz. Va ikkinchi yo'li bu ko'proq bilimga ega bo'lish, kitob o'qish. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, shu 10 ta odam bo'lsa, bittasi men islomdan qolsa, qolgan 9 tasi haqida nimadir bilaman, eshitganman. Aslida o'g'anda men fizik emasman yoki matematik emasman, shunchaki men ilmiyotga qiziqishim kattaligi uchun, ilmiyotni shunaqa bir mo'jizaviy narsa deb qabul qilganim uchun, bizga berilgan ne'mat deb qabul qilganim uchun men qiziqaman va bu insonlarga qiziqaman. Va juda ham katta hurmatim bor istalgan yo'nalishdagi olimlarga. Juda ham katta hurmatga egaman. Shunaqa gaplar. Shuning uchun harakat qilinglar gaplarni tekshirishga. Ayrim narsalarni men o'zim aytdim, tekshirib ko'ringlar dedim. Izohlarda yozinglar nima haqida. Shu narsalarni qiziqishga o'zingizlar haqida, o'zingizlarga tekshirib alay qilib ko'rish mumkin. No, har birta shu odam haqida juda ham ko'p mish-mishlar bor, chunki bular mashhur bo'lgan. Shaxsan o'zim Tesla haqida ko'p mish-mishlar bilaman va Albert Einstein haqida turli xil ko'p mish-mishlar bilaman, hokazolar ko'p yolg'on. Sog' bo'ling, omon bo'ling, meni rivojlantiring.